Hududga Surxondaryo gaz ta'minoti filialida 3 avlod uchrashuvi tashkil etildi. Tadbirda gaz ta'minoti sohasida ko'p yillardan beri xizmat qilgan otaxon va onaxonlar, bugungi kunda nafaqadagi faxriylar va yoshlar ishtirok etdilar. Ta'kidlanganidek, mamlakatimizda prezidentimiz rahnamoligida tinchlikni mustahkamlash, xalqimiz farovonligini yuksaltirish, keksalarni e'zozlash, ertamiz egalarini barkamol avlod qilib voyaga yetkazishga davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlari sifatida alohida e'tibor qaratilyapti. Binobarin buyuk ajdodlarga munosib bo'lish yurtimiz taraqqiyotiga daxldorlik hissi bilan yashash har birimizning, ayniqsa yoshlar va yosh mutaxassislarning muqaddas burchidir. Tadbir boshida shaxmat bo'yicha hududga Surxondaryo gaz ta'minoti filiali kubogi o'tkazildi. Mana men shu gaz sohasida Angar rayonida, Tirmiz rayonida, Muzrabot rayonida men 22 yil shu sohalarda gaz toshib, gaz uymay tarqatib, yakka bir mashin gazni 100 balon bo'lsa 100 balon shu bugun uylarga bittadan berib, bo'shini olib, mashinaga solib, yana yerdan olib kelib, shu xalqni lojistik ta'minlaganman. Endi menim bilan ishlagan juda ko'p, ishlagan juda ko'p ishlar. Yo'ning bir xili o'sib ketdi, bir xillari ham bor. Ularga soli-soli mollar o'lib o'sib bilsin. Endi xalqimizga tinchlik, asbayishlik, kamchilik bo'lmasin. Mana shu gaz sohasida ishlab yurgan jigillarga juda uzoq umr, baxt, saodat yarab yashayversin. Menda ham mana 30-yil tug'ilganman. Menda ham 92 yoshga kirib, 100ga yetib, yo'lni qaraylab, ishlayversin, kamchilik ko'rmasin. 5000 qadam piyoda yurgan odam sog'lom bo'ladi. Keksa yoshdagi kishilar piyoda yurishi, bu esa salomatlikka katta foydasi borligi alohida ta'kidlangan edi. Shu bilan 5000 qadam piyoda yurish aksiyasi tashkil etildi. Ushbu tadbir sog'lom turmush tarzining ajralmas qismi bo'lgani uchun ham boshqa hududlarda muntazam o'tkazib borilishi tavsiya etilgan edi. Tadbirda ko'p yillar davomida gaz ta'minotining turli yo'nalishlarida samarali faoliyat yuritgan mehnat faxriylari, katta va o'rta avlod vakillari o'z hayotiy tajribalari, bosib o'tgan ibratli umr yo'llari haqida qiziqarli va jonli tarzda maroq bilan hikoya qilishdi. Bugungi kunda mamlakatimizda yoshlarga va yosh kadrlarga yaratib berilayotgan imkoniyatlar xususidagi mulohazalarini bildirishdi. 31 yil mobaynida mana shu gaz sohasida ishlab kelganman. Mana shuncha yil mobaynida juda ko'p rahbarlar bilan birga ishladik, yaxshi kunlar bo'ldi. Haydan mustaqillik davrimizda, hozirgacha kunimizda. O'tgan yil mana shu epidemiya pandemiya munosabati bilan viloyat gaz boshqarmasining xodimlari bilan uchrashuvlar, bunda tadbirlar salgina cheklangan edi. Mana Xudoga ming qatlar shukrki, mana shu kecha kunduzda mana yana sal bo'lsam vaziyat yengillashdi, yaxshi bo'ldi. Mana yaxshi kunlarga yetib keldik. Mana shu kecha kunduz viloyat gaz boshqarmasining xodimlari, profsoyuz qo'mitasi, ularda hammalari, masalan shu bugun mana shunday bir tadbirni tashkillashtirgan ekanlar. Ularga o'zimizning minnatdorchiligimizni bildiramiz. Ancha yildan beri ishlab o'tgan juda ko'p qariyalarni, ko'p yillardan beri diydor ko'risha olmay yurgan qariyalarni, tengdoshlarimiz, hamkasblarni ko'rib xursandmiz. Tadbir juda chiroyli, zavqli o'tib ketmoqda. Endi istab qolaverdikki, bunday kichkin tadbirlar bardavom bo'lsin. Vatanimiz tinch bo'lsin. Yaqinlashib kelayotgan masalan saylovlarda yaxshi qatnashib, o'zimiz yoqtirgan odamlarni, o'zimizga taqlidli bo'lgan odamlarni, munosib insonlarni saylaymiz degan umiddaman. Tadbir davomida mahalliy xonanda va sozandalar ijrosidagi kuy-qo'shiqlar yangradi. To'kin dasturxon atrofidagi dildan suhbat barcha yig'ilganlarda katta taassurot qoldirdi.